yana ishlatadigan narsalarim bu aytganimdek dazmolladan quruvchi mana men bu Morphos'ni anaqasi bu ham tugab qoldi уже. Yangisini hali olmaganman. Mana men shuni ishlataman. Ozgina qolgan, bir ikkitalik menimcha kelgan. Yana ishlatadigan narsam, mana men bir narsani ishlataman. Mana bu ham sochga tonik, imенно ildizlarga rosa mamlarimda mayda sochlarim hozir ko'payib ketgan, rosa pushistı bo'lib ketyapti quritganim sari tepasi. Men bitta zo'r narsa topdim. Mana bu estellik ekan. Buni men o'tgan yil sotib olgandim. Nima qilsanglar, детский qilsanglar, bunaqa bo'ldi, pushistligini oladi. Даже menga eng ko'p yordam beradiganlar, juda ham ko'p oziqlantirib turganim uchun maskalar. Bular 15 ming so'mga turadi bunaqa maskalar. Mana shular. Mana maskalar 25 ming so'mga turadi. Mashinani постоянный haftada eng kamida 2 marta ishlataman. Shu doimiy ravishda yengilari chiqadi. Undan tashqari men bu tonikni ham rosa ishlataman. Keyin yana bitta yog'li maskam bor. Uni keyingi reelslarda qo'yaman. O'sha ham rosa zo'r yordam beradi. Shunaqa. Keyingi yana nima so'ramoqchi bo'lsangiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana shu reelsimni tagida. Keyingi obzorlarda va shunaqa gaplashishlarda ko'rishguncha. Bye bye.